Sendan so'ng kim uchun yashayman, ona? Minnatli qo'llarga egamanmi bosh? Bir kuni tashvishdan etsalar pana, bir umr soyamga otadilar tosh. Sendan so'ng kim uchun yashayman, ona? Qadrimning qabrini qazganlar qancha? Yiqilsam yolg'ondan kuyib pinhona, kulganni unutmam o'la o'lguncha. Izn ber, qo'y meni qiynama ortiq. Yashayin qalbingdan qorlarni kurab, ularga borimni etsam-da tortiq, hech biri kelmadi holimni so'rab. Sendan so'ng kim uchun yashayman, ona? Qaridim men qishning tashvishini o'ylab, meni yeb bitirar sensiz koshona, mavhum kelajakni berolmam so'zlab. Sendan so'ng kim uchun yashayman, ona? Minnatli qo'llarga egamanmi bosh? Bir kuni tashvishdan etsalar pana, bir umr soyamga otadilar tosh. Sendan so'ng.